Salom do'stlar, bugun biz mana shu ikkovimiz parkurdan o'tamiz. Salom do'stlar. Parkur esa shu atrofda. Sherifman. Ketdik, o'tamiz. Mana atrofda emas, shu yerda. Mana ketdik. Ey, urma. Bu yoqda yugurib o'tib ketamiz, bilasan. Ha. Mana men senga o'xshagan parchalardan emasman. Ey! Aytgancha kim birinchi o'tarim biz. Nimaga urasan unda? Sakrab beri. Kim birinchi o'tarim? Ay, o'tib ketasan shekilli. Ay, ben. Баг bo'lyapti bu yerda. Mayli, ket, do'stlashib o'tamiz. Urushmasdan. Ha, to'g'ri. O'ynadan O'ynadan men birdaniga o'tib ketdim. Yo'q. Mana bu yerda hech narsa yo'q ekan. Men bu yerdan bir pachog'anlar bir mob qo'yishadi, o'ldiramiz deb o'ylagandim. Bular qo'yishmabdi. O'zi buni kim qurgan? O'zing qurgansan-ku? E, yo'q. Obunachilarga bildirib qo'ydim-ku. Shundan o'zing qurgansan-da. Уже finishga kelib qoldim. Botlar birdan finish qildimi? Yo'q, Do'stlar, sen finishni ko'rmasliging kerak. Ushbu ishni qiling. Obuna bo'ling Yo'q, deb sen yozing. qaytadan o'tishing kerak. Hisoblanmaydi bu, pachoq ekansan. E, o'zim ham tushaman. Qaytadan o'tgim kelyapti. O'lasan. Hali davomi ham bo'ladi bu parkurchani. To'g'ri, bu. Mercedes'da do'stlar, Mercedes'da chiqib ketaman. Qiynaldim. Mers ketdi. Ya. Mersda ketmoqchi edim, nima bildi. Kemersa ekan. Mersda kelyapman, uchib kelyapman. Ke, pachoq. Pachoqlar shunday bo'ladi. Men Mersaga, ey. Pachoq. Uy. O'tdingmi? Ha? Tezlikdami? Ha? Sokinlik bilan o'tib ketding yo'qmi? Sokin bilan deysan. Men mana bu finishni buzib qo'ymoqchiman. Menga kerak emas. Do'stlar, obuna bo'ling, menga kerak bu. Sen buni ko'rmasliging kerak. Xayr do'stlar, video tugadi.